Что-то клиент yo'q. Uka, seni bir o'qitib yuborish kerak ishan. Kimdir seni shu ko'mirni qopiga solib rosa uribdi. Og'zingni ochib yuboribdi-yu, qara. Yo'qol. Keling. A good shawarma after a nice little jog. Nothing better. Xo'p. E. Ma'muringiz nima ma'noningiz? Ha, shu ma'no nima ma'no? Xaltiroq bo'lib qolganmisiz? Ha? Like a shawarma with lots of sauce. We're foodies. Wow. Брат. O, xavfli, xavfli bu. Bu свет o'chirish hali bunaqa holatda. Siz bittami shaurma yo ikkitami? Ha, yo'q. Aytmoqchi bo'lganim, da, yo'q, oshqozon bitta bo'ladi-ku. Keling, aylanib ketay. Aylanib ketay. Hi. A simple and good kebab shawarma with soda, please. Sening orqangizda kimdir turibdi-da. Hozir, ha, man hozir. Va, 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 va. Va, rostdan aytyapman, mashina urib ketadi. To'g'ri aytaman. O'lib ketasiz, qaysi planetadan kelgan bo'lsangiz ham. E, hazillashyaptim. Chiqmayman. O'lib keting.